Bugundan boshlab bizani talabalarimizni va talab istaklariga binoan yangi loyiha boshlashni maqsad qildik. Bu loyihamizning nomi PDP Alumni. Bu loyihaning birinchi soni mehmoni PDP Bootcamp Online G1 guruhini bitiruvchilardan hali bitirishga ozroq bor bitiruvchilardan biri Behzod Ikramov bo'ladilar. Behzod, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. 8 yildan ortiq neft va gaz sohasida muhandis bo'lib ishlaganman. O'zim neft va gaz sohasida oliy ma'lumotliman va magistraturasini ham bitirganman. Bir oy, 2 oy o'tirgandan keyin zerikib internetdan tekin saytlardan dasturlashni o'rganishni boshladim. Infaktorni kuzatib borganda Odil aka PDP'ni nimasini prezentatsiyasini qilib chiqqanlarida shu bootcampni rosa tushuntirdilar. 2020 yil yoz, ko'chada hech kim yo'q, karantin, umuman uydan chiqish mumkin emas. Hamma yoq faqat onlayn. Onlayn o'quv qatta borsam faqat chet elda va PDP'da bor ekan. Uyda zerikib ketganimdan taksichilik qilish boshlaganman. Xalq orasida ham yaxshi gap yuradi. Bir neft gaz mutaxassislari ham dasturchilardan kam oylik olmaydi. Litsey paytida o'qiganimdan beri algoritmlarga qiziqardim. Qiziq, prosta qiziqardim, lekin dasturchilik tushunga ham kirmagan. Biznesmenlarning gapini ko'p eshitganimdan keyin ularning ko'p gapi shuki, qanaqa biznes ochishingdan qat'iy nazar shu yo'nalishda kamida 5 yil ishlashing kerak. Aynan PDP'ni tanlashingizga nima sabab bo'lgan? Sizningcha qaysi biri afzalroq ekan? Onlaynmi, offlaynmi? Onlayn eng katta yutug'i nima? Viloyatdagilar bemalol qatnasha oladi. Men ilm olishni bir og'riqli jarayon deb bilaman-da, aslida. Men tavsiyamdan keyin qilib o'xshamasa-chi. PDP'ni hozirgi bootcampini tavsiya berardim ikki qo'l bilan. Nimaga olmayman? Sababiki ertaga menga bir natija kerak. Hayotda sal boshi urilib, sal g'urra bo'lgan bolalar o'rganishi yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayman. Buni ijobiy javob bersangiz, ijtimoiy tarmoqqa qo'yamiz, bo'lmasa yo'q. Kelajakda qanaqa loyiha bo'lsa, IT'ga tegishli bo'ladi. Chiroyli ikki og'iz gap. Shuni ketidan rezume. Yevropadagi yoki Amerikadagi top kompaniyalarda ishlaydigan darajadagi mutaxassis tayyorlash bir yilda bu mushkul masala. Hozirgi bizdagi universitetlar yetarlicha bera olmayapti deb hisoblayman. PDP beryapti yarim yilda, bir yilda. Men savolim, siz PDP ni influencer emasiz, ya'ni tashqarida bir tavsiya qila olasizmi?